degan bo'lmasa. Hı. Mana shu yerda bitta kitob bor edi. Tashlagan edim sizlarga. C Sharp Eden.net Core 3 degan. Va C Sharp nima, .net nima bugun sekin shular haqida gaplashib o'tamizda. C Sharp'ni, mana shu Visual Studio kodni o'zida yozaveramiz. Bizden bahsettiğimizde sadece .NET minus version kılıp koysak ama bir de DCS'ni çıkarıp yaradık. Bu 5 tabesi hem böyle yaradı, farkı yok. Sadece. Demonstrans işleme yaptı. Ana işledim. Ha, indim. Anlaka bölüşü mümkün de. PowerShell'ga turgan bölüşü mümkün. Farkı yok. .NET minus minus version kılsa versiyasını çıkar bir arada. Eğer git 5'te turgan bölüşü farkı yok. .NET minus minus j kılsa çıkar bir iş gereği de açmış. Version değiş gerek. Bunu versiyasını çıkar bir arada. Info dese .NET. Bakın informasiya çıxarıb verədi. Məsəl üçün Windows-da işləyibdi. Versiyası, platforması qanaqa. Ümumi qılıb global JSON-da örnətə qoyulgan deyəni bu global örnətilgan deyəni. Aşınıq. Bu Visual Studio kompüterimizdə .NET örnətilgan mi yox mu? Görüş üçün idi. Endi sekin muhokamani boshlaymiz. Visual Studio'da bugün ko'rib o'tadigan narsalarimiz demak Visual Studio'ni o'rnatish, .NET o'zi nimaligini tushunish, console application'ni yaratishni ko'rib o'tamiz. Özü nimani yani .NET dasturlarını Visual Studio kodda, Visual Studio 2009'da yoki Visual Studio 2009 Mac uchun ishlatish mümkün bo'ladi. Bu yoziladigan, kod yoziladigan narsalarni IDE deyiladi. Ya'ni Integrated Development Environment. Integratsionnaya sreda razrabotki degan ruschada tarjima qilinadi. Demak, biza Visual Studio koddan foydalanıyoruz. Bu anca yengil ve anca kolay bir dastur. Bu ön 9 geçe Visual Studio kod işletilirken 20 tane ise 2019 20 para Mac için Visual Studio işletilirken. Demek kaysa dasturdan faydalanışımız ayet ki kayırda onu keyinçelik işe çürüşümüzde umman alakası yok. Benim olur. Hoşlayan misal Windows'ımız Mac Linux. Daha demek özümüzün kodumuzun işe çürüşümüzü mümkün böyle. Aynen şunu cross platformin yani platformalar ara dasturlaştı ilan. Ha. The version is used C sharp for Visual Studio Code extensions that you install later. Mana shunaqa narsani keyinchalik o'rnata olamiz. C sharp for Visual Studio Code degan extension. Mana shu narsani birinchi usulini qilib olishimiz kerak. C sharp deymiz.
Ha, şu yeşillerde çıkadı. Hozirda 11 millionta ustunovka qilingan, manda o'zi ustunovka qilingan ekan. Shuni o'zi demak C# dasturlarini ijro usulida yozishimizga, ijro usulida kodda yozishimizga yordam beradi. Ha. Yana ana bu listdagi extensionlarni ham o'rgansa bo'ladi. Birinchi C# va Visual Studio Code'ni ustanovka qildik. XML Documentation, C# Extensions. Mana bu narsani ham ustanovka qilsa bo'ladi. O'zi mana ustanovka ham qilingan ekan C# Extensions desa. Hop. Bu kerak bo'ladigan bir ikkita narsalarni funksionallarni qo'shib beradi. Shu yergacha sizda ham xuddi shu ishlarni qilib olaylikda. Kompyuteringizni oching. Visual Studio Code'ingizni ochingda. Shu ikkita приложениені ұсынайыз қылы. Я, сіз енді бір орта проект өтшіз, озырчы шарт емес. Қандында. Бұндан әм шығып кетсәйіз мәлі намасыдан. Яғни папкадан шығып кетсәйіз мәлі. Файлға барып. Файл деген тепеде тап бойын бейін емес барып. Aşırı. New file ha? Ya close folder kısayız. Hazır ki açıkan papka izni yok koyalı. Ve mende anaşı. Böyle. Aninde bu hazır papka açılmadan da extension de yaparsız. C sharp de bıkıdırız. C hashtag okulmaydı. C sharp okuladı. Hop, tepada birinchisida turibdi. Shuni sanay chiqasiz. Install deysiz. Keyin pasroqda ya mana o'sha C sharp turganda uchinchisida C sharp extensions degani bor. Pasroqda. Uchinchisida turibdi. Manomi? Ya, uchinchisida turibdi. Bu bir-ku. Ana shu. Tepasidagi. Böyle de. Ben şimdi o kalosun. Aynen üstüne hiç bir gömüse ana bakmaz. Yapışız mümkün extension numarasını. Ben şu tabanı. Ben şimdi yapayım da x falan bana verdi var mı? Ha şunu yapıp koysayız böyle. Hani indi. Böyle devam ediyoruz. .NET Framework, .NET Core, Xamarin, .NET Standard degan narsalar bordi. Bularning hammasi .NET degan tushunchalar ustiga qurilganda. .NET Framework is a development platform that includes common language runtime. C-larni o'zida mujassam qiluvchi, ya'ni common language runtime degan narsani o'zida oluvchi, demak, razrabotka platformasi deyapti. Ya'ni dasturlash, development degani endi rivojlantirish emas, ya'ni dasturlash platformasi. Which manages execution of code and base class library, which provides rich, demak, common language runtime degan narsa bor. Bu bizani kodimiz qanday qilib ijro etilishini boshqaradi. Va base class library bor, BCL. Bu biza ishlatadigan, ya'ni biza dasturlar yozamiz, va lekin biza qanaqa qilib, misol
bize yazgan kod kompyuter tushunadigan 0 ve 1 lerge ko'chirilishini misol uchun hisoblab o'tirmaymiz yoki bunu bu haqida umuman o'ylamaymiz. Ve bundan tashqari bize konsolga yozish buyrug'i misol uchun ma'lum bir harflarni yozganimizda, ma'lum bir klaviaturalarni ketma-ketligini bosganimizda onu ekranga chiqarish. Bunu ham bitta buyrug'ini yozib qo'yamizda, bu demak uni ijrosini qanaqa qilib ko'chirilishini base class library BCL ta'minlab berar ekan. Hop, vazifalari shunday bo'ladiki, vazifa o'sha bitta daftar ochiladi yangi va konspekt qilish boshlanadi. Polnoma misol uchun boshladik. Hop, bugun birinchi nima haqida gaplashdim? Birinchi nimada kod yozishimizni aytdim. Visual Studio kodda demak yozar ekanmiz. Uning uchun bizaga .net SDK kerak bo'lar ekan. .net SDK ni .net --info bilan informatsiya simvoli bo'lishimiz mumkin ekan va .net --version bilan bizada ustanish qilingan demak .net platformasini versiyasini bilib olishimiz mumkin ekan. Va bunaqa ikkita ekstension bor ekan. Mana shular hammasi yoziladi. Keyinchalik esa hop, ana endi .net haqida o'zi gaplashishni boshlaymiz. Xo'p. .net framework demak, aytganimdek, dastur yozish platformasi, ya'ni bunda biz dastur yozib yaratamiz, dasturlarni rivojlantiramiz va u o'zida ichidan ikkita tushuncha bor ekan. Common language runtime, base class library. Ya'ni common language runtime ko'pincha CLR deyiladi. Bu bizani kodimiz qanday qilib kapot ostida ishlashi, qanday qilib amalga oshirilishini ta'minlab beradi. A base class library esa biz uchun oldindan yozib qo'yilgan juda ham katta kod kutubxonasini taqdim etadi. .NET frameworkni Microsoft cross platformingni ehtimollilik bilan yaratgan, lekin asosan demak Windows bilan ishlashga e'tiborini qaratgan ekan, lekin xohish boshlanishida cross platform dasturlar yaratish uchun platforma yaratish bo'lgan. Bu nima degani? Xo'p, demak bize yozgan dasturlarimiz Windows operatsion sistemasida ham, Mac'da ham va Linux operatsion sistemalarida ham bir xil keyinchalik ishlay olish xususiyatiga ega bo'lish, demak cross platform deyilar ekan. .NET framework da yozilgan kod har qanaqa operatsion sistemada ishlashi niyat qilingan edi, lekin asosan Windows uchun bo'lib qoldi. Keyinchalik mana bu 4.5.2 versiyasidan keyin Windows operatsion sistemasi juda ham qattiq bog'lanib qoldi va aytyaptiki, bu yerda tez-tez o'zgartirilma, ana endi juda ham ko'plab kompyuterlar, mana milliarddan ortiq kompyuterlar demak o'zida .NET frameworkni demak .NET frameworkda ishlayotgan edi ko'plab dasturlar, shuning uchun uni yangilash muammo bo'lib qoldi deyapti. Xo'p. Ana endi. Xo'p, bu .NET framework edi. Hozir bir minut. Ana endi. Monozamarin degan narsalar bor. Xamarin bu nima? Xo'p, xamarin deb o'qiladi, xamarin emas. Xamarin bu .NET
platformasida mobil ilovalar yaratish uchun ishlatiladigan proyekt, loyiha turi hisoblanadi. Ana endi .NET Core'ga keldik. Hozir demak biz haqiqatdan dasturchilar har qanaqa operatsion sistemalar uchun dastur yozish kerak. Bu demak zamonimiz talabi. Shuning uchun .NET frameworkni kamchiligi faqat Windowsga juda ham katta urg'u berib yuborganligi tufayli, demak asosan Windows .NET framework platformasida yozilgan dasturlar asosan Windows uchun bo'lib qolgan. Ya'ni u faqat Windowsni support qiladi, ya'ni qo'llaydi deydi-ku. Shuni hisoblan, ya'ni dasturchilar .NET frameworkda yozyapti-da, u macOS'da ishlashda yoki Linux'da ishlashda muammolarga uchrayapti. Shuning uchun ko'pchilik faqat Windows uchun .NET frameworkda dastur yozadigan bo'lib qoldi. Keyin nima bo'ldi? Hozir talab har uchala operatsion sistema uchun ham dastur yozishga kuchayib ketgandan keyin Microsoft .NET Core degan platformani chiqardi. Bu haqiqatdan ham demak har qanday operatsion sistemasi uchun dasturlar yozsa bo'ladigan platforma hisoblanadi. Ana endi hop. Aytayaptiki, Windows'dan bog'liqlikni olib tashlashga demak Microsoft juda ham qattiq harakat qilyapti. Demak, .NET Core .NET frameworkni demak Windows operatsion sistemasiga bog'liqligidan nisbatan ajratilganligi, yangilanganligi va o'sha juda ham aytyaptiki, katta o'zgarishlarga uchragan versiyasi demak .NET Core ekan. Ya'ni .NET frameworkni yangilangan, yaxshilangan versiyasi .NET Core. Va asosiy farqi o'sha cross platform, ya'ni har qanday operatsion sistemalar uchun dastur yozish imkoniyati ekan. Xo'p. C-lar ham aytgan edikki, kodni ijro qilinishiga mas'ul bo'lgan texnologiya bu common language runtime edi C-lar. Bu ham demak yangicha implementatsiyaga ega bo'ldi va uning nomini Core C-lar deb nomlashdi. Va class library ham CoreFX'ga aylandi. Savollar bormi? Yo'q, savol yo'q. Hozircha tushunarlimi? Hozircha tushunarli, ha. Ha. Ana endi cross platform deb hozirgacha demak .NET Core 3 da yozib keldik. 3 edi, xo'p 2 1 edi, keyin 3 chiqdi, keyin 3 1 chiqdi. 2019 o'zi boshidan kelaylik. Xo'p, ha, 2019 yil sentyabrda Xitoyda COVID boshlangan paytda .NET Core 3.0 versiyasini Microsoft chiqardi. Major version is skip the number 4 to avoid confusion with the ha. Aytyaptiki .NET Core deyapti. Xo'p, .NET framework 4-4-inchi versiyadan keyin nima qilinmay qoldi? Chiqarilmay qoldi. Ya'ni yangilanmay qoldi. Hozir 1 minut.
Tamam etmez ha. Ha, ne demek .NET Framework çıkarılıp da 4. versiyası geçe. Yani 4'ü 5'ü 2'ye 4'ü 5'ü neçe bölüp gitken. Ha, şundan keyin o keyin çıkarıldı? .NET Core çıkarıldı. Ana indi .NET Core 3'ü 1 geçe çıkarıldı da keyin 4 bölüş kere gidiyor ki keyingi versiyası. Keyin .NET Core 4 bo'lsa, o'zi .NET Core .NET Framework 4 bilan adashtiriladi deb nima qildi? Xo'p, .NET Core'ni shunchaki .NET dedi Microsoft. .NET dedi-da va bu 4'ni tashlab ketdi-da 5-chi versiya deb chiqardi. Eng oxirgisi shu. Mana .NET 5 deb hozir eng oxirgi versiya .NET 5. U ham cross platform edi. Ya'ni har qanday operatsion sistema uchun dastur yozish mumkin bunda. Hop mana 2019 iyulda .NET Core 3 çıkarıldı. Sentyabrda uje çıkarıldı. Noyabrda latest stable 3.1 çıkarıldı. Noyabr 2020 yılı ise .NET Core çıkarıldı. .NET 5. Ve uje Core'ın olup taşıdı. 5 deyip çıkarıp taşıdı. Noyabr 2021'de 6'sı çıkardı. 22'de 7'si çıkardı. 23'te 8'den çıkarış rejalaştırılgan ekendi. .NET Core 3'ü birden ki bu long term support demek uzak vakt misal için .NET Core 3'ü birden yazılgan dasturla kullab kuvvetlenedi de lakin o ucu .NET Core 3'ü bir revojlantırılmaydı ucu .NET 5 geç çıkarılgan. Bana şuna kagabla az yine şunu kıyım bölüşü mümkün. Ana yine .NET Core bilan .NET Framework ne ozgina farq haqida gaplashamiz. .NET Core aytibdiki, hozirgi versiyasida, ya'ni 3.1 haqida gaplashamiz biz. .NET 5 yangi versiyasi, demak .NET Core o'sha 3.0 haqida gaplashsak, .NET Frameworkdan tezroq ishlar ekan. Eski texnologiyalar olib tashlandi deyapti .NET Core'dan. Eski qanaqa texnologiya bor edi? Misol uchun Windows formalar bor edi. Windows Presentation Foundation WPF degan narsa bor ekan. Mana shunaqa narsalar .NET Core'dan olib tashlandi. Ya'ni o'zi .NET Form Windows Forma deganini o'zi yo'q. Bizlarga Windows'ga nima qilgan? Bog'lab qo'ygan edi. O'sha ve desktop yani computer dasturlarını yazış için ve o başka WPF bu WPF var başka demek dastur layıha turları almıştırıp koyuldu. WPF ama yaptı ki Windows'ki katı boğulangan bu user interface GUI degani graphical user interface user interface yaratish uchun ishlatilar edi lekin bu Windowsga qattiq bog'lab qo'yilgani tufayli ya'ni mana bu ikkita narsa faqat Windowsda ishlaydi deganda .NET Core'dan olib tashlandi. Xo'p. .NET Core 3.1ning yana bir yangi featuresi is support running all Windows on application using the desktop pack deb ajdelni narsa chiqaribdi. Ajdelni bir demak nima deydi? Kutubxona. O'shani skachas qilib ustunaychi qilib qo'yasiz-da, keyin misol bemalol Windows forma va WPF larni yozishingiz mumkin bo'lar ekan.
Abi. WPF'ni örneğe, mana Windows'ga bağlap koyulgan loyihalarni örneğe aytyaptiki, Universal Windows Platform, which is built on custom version.NET Core Prism, not part of .NET because it's not cloud. Hop, Windows dasturlarini yozishda demak 3 ta o'zi loyiha turi bor ekan. Bu Windows Forma, eng eskisi WPF. Bu demak bu undan keyingi versiyasi va eng oxirgi loyiha turi bu Windows Universal Windows Platform ekan, UVP. Hop, 3 xil demak Windows uchun desktop dasturlar turini ko'rib o'tdik. Mana shularni konspektlaringizda yozib qo'yasizlar. Ana endi bu Windows uchun desktop dasturlar edi. Endi ozgina web loyihalar turlari haqida gaplashamiz. ASP.NET Web Forms bu xuddiki Windows Forms'ga o'xshaydi. Bunda ya'ni bizada ma'lum bir oq list bo'ladi. Unga misol uchun knopkalarni tashlab dasturimizni tuzib olamiz. Bu misol uchun sizlar bunaqani hech qachon ko'rmagansizlar, chunki biz bitta misol uchun button yaratish uchun kod yozar edik. Xo'p, mana bu Windows Presentation Foundation bilan UVP demak xuddi shunga o'xshaydi. Ya'ni button yaratish uchun uni kodini yozamiz. Windows Forma bilan ASP.NET Web Forma'da ise button turadi. Shuni knopkamiz bilan olamiz da, o'sha aytilgan joyga qo'yamiz. U o'zi marginlarni ham hammasini to'g'irlab oladi. Bu demak avvalgi eski nima edi? Standart edi, lekin hozir hamma misol uchun graphical user interface yaratish uchun ham kod yozadi. Windows Communication Foundation VisiFi deydi. Ular eski web texnologiya ekan, mana shu ikkalasi. Va hozircha juda ham sanoqli dasturchilar yangi loyihalarni tuzish uchun, demak bu ikki dastur loyiha turidan foydalanar ekan. Hozir esa .NET Framework davrida esa ASP.NET MVC, ASP.NET Web API degan loyiha turlari ishlatib kelindi. .NET Core chiqarilishi bilan ASP.NET Core MVC, ASP.NET Core Web API loyiha turlari chiqdi. Ana endi MVC va Web API haqida gaplashamiz. Demak, o'rganib C# o'zini tilini o'rganganimizdan keyin mana shu loyiha turlarida dasturlarni yozishni boshlaymiz. Ana endi Entity Framework degan texnologiya ishlab chiqarildi. Bu ma'lumotlar bazasidan bizlarga ma'lumot olib kelishni osonlashtiradigan texnologiya va Entity Framework .NET Framework bilan ishlaydi va Entity Framework Core degan texnologiya .NET Core degan texnologiya bilan ishlar ekan. Xo'p, buni hozirchalik yaxshi tushunish shart emas, lekin bilish kerakki, Entity Framework bu bitta bizda texnologiya, bu o'sha ma'lumotlar bazasida ma'lumotlarni olib kelish va unda ma'lumot yozishga yordam beradigan bir texnologiya ekan. Ana endi va mana shu .NET standart degan narsa bor. .NET standart esa, hop, the situation is .NET is equivalent three forked. Hop. Ana endi qaranglar. .NET hozirda 2019 yilda aytyaptiki, Microsoft .NET Core degan platformaga qaraydi, ya'ni cross platform, shu paytgacha aytib keldik, cross platform va yangi dasturlarni yozish uchun kerak bo'ladigan platforma. .NET Framework'ga qaraydi, bu oldin yozilgan dasturlarni qo'llab-quvvatlash uchun va Xamarin degan narsaga qaraydi, bu mobil ilovalarni yaratish uchun.
Hammani o'zini demak kerak bo'ladigan har bir platformani o'zini kuchli tomonlari bor, lekin uchalasi bilan ham ishlaydigan loyiha turi kerak. Ya'ni biz agar misol uchun veb sayt yozadigan bo'lsak, uni asosiy biznes logikasini erta misol telefonlarga ham qo'yishimizga to'g'ri keladi. Ham Xamarin, ya'ni loyiha turi, ham .NET Core loyiha turi va xuddi shu paytni o'zida oldinroq yaratilgan .NET Framework'da yaratilgan kompyuter dasturlari ham bir ma'lum bir parça koddan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishi kerak-da. Shu paytda bizda .NET Standard degan loyiha turi kelib chiqadi. Bu bir loyiha turi, .NET Standard, faqat uni formati va unda kod yozamiz va xohlagan bir dastur orqali u yerdagi kodni keyinchalik chaqirib olib ishlatsak bo'ladi. Bu demak, bu loyiha haqida yanada keyinchalik chuqurroq gaplashib o'tamiz. Shunaqa. Bitta savol bor. Ha? Hop, C-Sharp'da asosan qanaqa dasturlar yaratiladi? Web mi, mobil mi? Ha, endi qarang. C sharp de hozir shu paytgacha aytib bersangiz C sharp degan so'zni ishlatmadim. Ana endi shunday bo'lgan holatda nima dedim? .NET dedim. .NET. Ha, bizda demak .NET o'zi nima dedik? Bu dastur yozish uchun Dastur. development platforma dedik. Ya'ni platforma, unda C-lari bizani C-lar degan texnologiya bizga yozgan kodni ijro qiladi. BCL degan narsa, Base Class Library esa bizga uchun oldindan yozib qo'yilgan kodlarni bizga keltirib beradi. Demak, .NET nima qilar ekan? Bizga yozgan kodni ishlatib berar ekan va bizga uchun oldindan yozib qo'yilgan kodlarni tayyor qilib berar ekan. Asosiy eng ikkita vazifasi ana shu ekan, .NET degan narsani. .NET nima desa, bu platforma ikkita narsa qiladi asosan. Yozgan kodimizni ijro qilib beradi va biz uchun oldindan yozib qo'yilgan, aqlli bollar yozib qo'ygan kodni olib kelishga yordam beradi. Tamam. Eng asosiy ishi shu. Bu nima degani? Misol uchun esizda bo'lsa, Bootstrap ham biz uchun. Bootstrap nima qilardi? Biz foydalanamiz klaslarni, biz u klaslar esa kimdir oldindan yozib qo'ygan. U faqat hech qachon ma'lum bir texnologiya deb nomlanmagan. O'zi bitta o'zi qancha kod yozgan misol uchun. .NET esa ko'ryapsiz, xohlagan narsa yozish mumkin-da. Endi uni bitta katta ekosistema deb qarash mumkin bo'ladi-da. Bootstrap esa bir kichkinagina loyiha edi. Kimdir yozgan, chiqarib qo'ygan, o'shandan foydalanamiz. .NET esa juda ham katta ekosistema bo'lgani uchun platforma yoki ekosistema degan so'zlarni ishlatganimiz ma'qul. Demak, .NET bilan ishlash xuddiki Bootstrap bilan ishlash bo'ladi, faqat bu juda ham katta masshtabdagi loyiha bilan ishlash demakdir. Ana endi shu paytgacha aytdik, .NET Core bilan nima qilsa bo'ladi, .NET Standard bilan nima qilsa bo'ladi, .NET Framework bilan nima qilsa bo'ladi. Xo'p, Xamarin bilan nima qilsa bo'ladi? Bularni hammasida, misol uchun mana shu xohlagan platformangizda C Sharp kod yozish mumkin. Bitta til bilan yozish mumkin. Ya'ni bitta tilni yozamiz, platformani tanlaymiz, ehtiyojimizga qarab va mana shu ehtiyojimizdan kelib chiqib, o'sha platformamizda loyiha turlari bor o'zi. Loyiha turlari bor. O'sha loyiha turlaridan tanlab, demak, dasturimizni yozishni boshlaymiz. Nima qilish mumkin dedik? Xo'p, .NET Core'da asosan web loyihalarini yozish mumkin.
.NET Framework'ta asosan Windows için desktop, yani desktop işledik o. Computer ile olanlarını yazış mümkün. Onun daha web sitelerini yazış mümkün. Lakin hazırda etkenimizde .NET 5'te yazıladı Hamas. Zamarinde telefon, mobil ile olanlarını yazış mümkün. Bize lakin bunu Hamas'ı bitti tıl, C Sharp tılı da yazıladı. Fakat teknolojisini, loyiha turunu özgertirdi. Bir iki de papkayla özgüne başkaca bölüldü. Her loyiha turu da. Lakin tıl bitti. Şunaka. Hop. Bayağı mana şu kanaka loyiha turu bölüşten kaydı nazar. Bizde de CLR bulan bir CL birliği çek oladı. Yani CLR işte kodumuzu icra kılıp verildi. 0-1'le özgürtürüp. BCL ise Base Class Library bize için oldu ne yazıp koyulgan kodlarını alıp gelip verildi. Şunaka. Nerede ki? Çıralı Transfer Class'lar. Bundan umuman kamçılık bu meslek gerek. .NET degen düşünceni yaxşı şunu buluş gerek ne? Bir kişi savol bengen de interviewle de hem de hem köp soraladı. Ana indi Stack Overflow'dan faydalanışını bilişimiz gerek böyle diyene. Ha. Bir de account açıp koygalarız özlerizge fayda. Hop ana indi bir tane narsani ko'rsa tamam. Hop. Folder qilamiz da. Desktop ko'rib yangi nima açamız. Lesson diyoruz. Lessons. Dersler mi? Lessons'ın içi de bir tepap koçamız. Lesson 1 diyeyim. Ha. Ve şunu özünü. Tamam da açıp olamam. Visual Studio'da açıp olamam ben şu papkanı. Aneydi. Ctrl C'den bozkanımdı. Ben de bana koyuna çıkadı. Ve itibar veremem. Lesson 1'de turuptu. Bana bu papka Önce bozu bir duyuyorum. kişinin boş değil, kenter Ctrl L'ni bozsa ne kılardık o? Üçerardık o. Aha. Lesson 1'de turuptu. Ha, şimdi hem itibar veremem. Bu hoklasa git 5 olsun. Kayırdalı gemi bir yerden görerdik. Lesson 1 ne içi de turup da açıp turup da. Yani şimdi yangi loyiha yaratış için .NET deyimiz. .NET New deyimiz. Console deyimiz. Yangi console yaratsın. Ama bir de bize de dastur yaratıldı. Obje degen narsa var. Bunun gibi umman karış şart demez. Lesson 1 CS Proj var. Yani şu papkan nomi bilan atadı. CS Proj degani biz ani demek loyihamiz haqida ma'lumot beradigan dastur degani. Yani bu qanaqa dastur? Exe dastur. Yani nuqta exe formati bilan tugaydi. Bu .NET 5 framework'da yozilgan va tamam. Bu demak CS Proj proyektimiz haqida ma'lumot beradigan fayl turi. C, nokta CS bilan tugaydigan fayl bor. Bu C Sharp fayl hisoblanadi. Va ana bu ichidagi kodni demak keyingi darslarda yaxshilab ko'rishni qanaqa qilib tushunishni ko'rib o'tamiz. Har loyiha yaratganimizda mana bunaqa narsa chiqadi. Built-in debug missing from lesson 1 deydi. Yes deymiz va yangi mana bu yerda bin degan, keyin VS Code degan papkalar chiqadi. Xo'p, mana shu yozuv mana bu yerda chiqqan narsa nuqta CS faylga kirganda chiqadi.
nimaga manga chiqmayapti deb xafa bo'lish bo'lmasin. Xo'p, bu yerdan agar kirishni xohlamasak, misol uchun bu yerdan license'ga kirib, license'ga kirib, shu yerni o'zidan Gitbash'ni ochib, bu yerda ham kirsa bo'ladi, xuddi o'sha narsa. Xo'p, ana endi shu yerni o'zida bizada kirgan, biz aytilgan joyga bunu ishga tushirishimiz kerak. .NET, buning uchun .NET run deymiz, ishga tushiradi. Mana shu yerdagi kod, demak mana bu yerda ishga tushirildi. Hello world, mana bu yerdagi hello world yozuvi, demak bu yerga chiqarildi. Xo'p, bu o'zi bizda yaratgan loyihamiz turi CMD deydi-ku. Mana bunaqa narsa. Faqat bu bizada mana chiqib mana bunaqa bo'lib turmadida. Mana bu yerni o'zida yoki bu yerda ham bo'lishi mumkin. .NET run desa o'sha papkani ichida-ku bizi. Bu yerdan bu yerdan farqi yo'qda bu. Shu o'sha Gitpatch mana shu ichida yozib qo'ygan. Mana bu yerda ichidagi kod nima qilinar ekan? Hop. Ishga tushirilar ekan. Hop, nima qildi? Demak, faylga kirdi, o'qib o'qib, mana bu yerda kelgan buyruqni bajardi. Buyruq bajarib bo'lgandan keyin hech qanaqa nima yo'q, yopilib ketdi dasturimiz. Mana shu. Bugun qiladigan ishlaringiz bo'lmasa, polni hamma aytgan gapimni konspekt qilish, .NET bilan yasalishi mumkin bo'lgan nima so'z bo'lsa, hamma so'zni izohini yozib chiqish. .NET Core bo'ladimi, .NET Framework bo'ladimi, .NET standart bo'ladimi, .NET o'zi bo'ladimi, hammasi haqida yozib chiqish. C'lar bo'ladimi, BCL deyiladimi, misol uchun ASP.NET, UVP, Xamarin, hamma nima tushunarsiz so'z aytdim bugun. Hammasi daftarga tushiriladi. Daftarga tushirilgandan keyin уже qaysi so'zlarni tagi sal bo'shroq, umuman tushuncha yo'qligi haqida keyin aniq tasavvurga ega bo'lasizlar. Keyingi dars yana bemalol savol javob qilib davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Bu konspekt tarafi, nazariy taraf. Amaliy tarafda ise o'zlaringiz console application yozib ko'rasizlar, yaratib ko'rasizlar, hello world'ni ishga tushirasizlar. Misol uchun hello world'ni o'rniga world degan so'zni o'rniga misol uchun isminglaringizni yozib, aynan faqat o'sha yerini o'zgartiringlar. Qo'sh tirnoqqa hech narsaga tegish kerak emas, faqat o'sha so'zni o'zgartirib qo'sh tirnoqning ichidagi ya'ni kontentni o'zgartirib dasturni qayta .NET run qilib ko'rasizlar. Ana shu vazifa. Darsimiz keyingi chorshanba kuni bo'ladi. Xudo xohlasa ertalab 7 da. Ertalab 7 da. Mana 7 da boshlasak vaqt ancha barakali bo'ladi-da. Bemalol 1 soat to'liq 1,5 soat o'tamiz-da. Misol keyinchalik ana mana shu asosiy teoriyani tushunib olganimizdan keyin ma'lumot turlariga kelganimizda o'zi dars soatlarimiz ancha ko'payishni boshlaydi, vazifa ham ko'payishni boshlaydi. Hozir bir eng boshlanishi, eng bir oson qismi desam bo'ladi. Yana o'sha bootstrap'ga o'xshab keyinchalik amaliy ishlar boshlanadi. Amaliyot ko'payadi. Qarayman, men dars kunlarini ham ko'paytirish ehtimolim katta. Shunaqa. Vazifa tushunarli bo'ldimi? Ha, tushundik. Ha, Xudo xohlasa, chorshanba kuni bo'lsa tekshirib nima qilib ko'ramiz-da. Mayli. Mayli, sog' bo'ling, baxtiyor aka. Kunlaringiz yaxshi Xo'p, o'tsin. rahmat, yaxshi dam oling. Mayli. Xo'p, sog' bo'ling.